Ularsiz foydamas mehnating. O'zgarolmaysan, bu bir tin. Hozir menga kerak kokain. Asli jo'sila protein. Ularsiz foydamas mehnating. O'zgarolmaysan, bu bir tin. Yozish kerak bo'lsa, yangi stil mana. Qalam kerak bo'lsa, uyim to'la qalam. Bunaqa yo'nalish, aytchi, kimda bor? Mayli, hozir pastaman, lekin uchish bor. Imkon topilgan har doim man bilan. Bu safar so'kmadim, o'zgardim ertadan. Treklarim mazmunini buzolmas bu so'zlar. Rapda massa qirol bo'lsa, man esa tilla, yeah. O'zimman tilla, yeah. Shubha bo'lmasin, ah. Shubha bo'lmasin, yeah. O'zimman tilla, yeah. Uzra penna tilla. Yeah. Yangi stil bu. Lilian aytganida, uzrapda zo'risan. E'tiborsiz qolsang ham, bir kuni yedirasan. Ortga chekinish bilmadim, harakatim topda. Mana endi natija, qizlarim ham topda. Eng oxirgi brendlar ustimda yarashar. Treklarim trendda, hamma bir gapirishar. Negativlar bor albat, ular bilan ishim yo'q. Vaqtimni sarflashga manda вообще xohish yo'q, yeah. Manda вообще xohish yo'q, yo'q. Manda вообще xohish yo'q, ah. Hozir menga kerak kokain. Aslida cho'zsala protein. Ularsiz foydamas mehnating. O'zgarolmaysan, bu bir tin. Hozir menga kerak kokain. Asli cho'zsala protein. Ularsiz foydamas mehnating. O'zgarolmaysan, bu bir tin. Uchaman tepaga xuddiki bir raketa. Yangi satr yozaman, bu yerda emas, Maldivda. To'rtta shahar yetmadi sayohat qilishga. Manga bu kamligini dushmanlarim bilishgan. Foydasiz so'zlari, foydasiz gaplari. Qadamlarim oldinga, kelar yaxshi kunlarim. Bir butun hayot trekimda aks etgan. Manga aytaman deganlar ijodini tark etgan, yeah. Ijodini tark etgan, yeah. Ijodini tark etgan, yeah. Uchaman tepaga. Hozir menga kerak kokain. Aslida cho'zsala protein. Ularsiz foydamas mehnating. O'zgarolmaysan, bu bir tin. Hozir menga kerak kokain.